Assalomu alaykum, assalomu alaykum, o'zimni akalarim, ukalarim, mashinasevar, mashinani ishqibozlari, joninglar sog'mi, omonmi, xonadonlar tinchmi? Akalar, 3 oylik tanaffusdan keyin yana videolar qo'yishni boshladim. Xo'sh, bu videolar nima haqida bo'ladi? Bu videolar bu safar avtomobil narxlari yoki savdo jarayonlari haqida bo'lmaydi-da. Bozorlarga chiqmay qo'yganim sababi ayrim sabablar bo'ldi. Endi bundan buyog'iga akalar, auksiondan avtomobil raqamlarini o'ynab yutib berish xizmatlarini yo'lga qo'ydik. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zingizlarga yoqqan chiroyli nomerlarni, narxlarini so'rab, bilib, qancha bo'ladi, necha pullarga chiqadi, qaysi nomer necha pul bilan, boshlang'ich narxi, komissionnisi qancha, hamma narsasi haqida gaplashaveramiz. Akalar, bundan buyog'iga prямой efirlarimizni, jonli efirlar qilib boraman. Jonli efirlarda прямой nomer o'ynash jarayoni yoki nomer narxlari, shular haqida gaplashib ketaveramiz akalar. Tushunmagan joyinglar bo'lsa, qanaqa qilib o'ynaladi, hamma narsasi akalar, 5 kishi murojaat qilgan, boshida birinchi murojaat qilgan 5 kishiga xizmat haqi olinmaydi, mutlaqo bepul tarzda mashinalarga avtoraqamni yutib beraveramiz akalar. Bemalol Telegramga aloqaga chiqaverasizlar. Telegram raqamlarim описание ga qoldiraman va video davomida ham qo'yib boriladi. 99lik 227 58 95 raqamlariga aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Qolgan 5 tadan keyingi xizmatlarimiz ham akalar kelishtirilgan narxlarda qilib beraveramiz akalar. Chiroyli bo'ladi, hammasi haqqoniy, xolis. O'zinglar прямой ko'rib turasizlar, shunaqa tashkil qilamiz. Bemalol o'yin jarayonini ham kuzatib, o'zinglar xolis kuzatib turaverasizlar. O'zinglar bilan maslahat qilib, bemalol yutib, mashinalarga chiroyli raqamchalarni toqib yuraverasizlar. Akalar, biz xizmatdan to'xtamaymiz. Faqat akalar bir dona подписка, like knopkachasini bosib qo'yinglar. Mutlaqo bepul-ku. Bu videoni ko'proq insonlar ko'rishiga, tarqalishiga yordam beradi. Joninglar omon bo'lsin. Yaxshilik kunlarda ko'rishguncha akalar, sog' salomat bo'lasizlar.